Uyimizda bolalik chog'i chiroq o'chib turardi tez-tez. Bir xonadan ikkinchisiga chiqa olmay qolardik yolg'iz. Biz bolalar hamma jamuljam, ahil bo'lib qolardik nogoh. Tiqilishib pinjilarimizga sham yorug'i bo'lardi panoh. Zavq bor edi shu holatdayam. Zulmatdan ham quvonch topardik. Ajinayu jin keladi deb eshiklarni qattiq yopardik. Ko'zlarimiz yonib, pirillab, mitti nurga tikilardik jim. Nafasini ichiga yutib, so'z deyolmay qolardi hech kim. Lek ko'p o'tmay uyimiz birdan chiroq yonib nurga to'lardi. O'sha chiroq o'chgan damlaram o'zgacha bir zavqli bo'lardi. Bir o'girib charxini falak, bir aylanib taqdirning sayli. Bolalikka bir kunga qaytsak.